Salom do'stlar, Kinomaniya kanaliga xush kelibsiz. Sizlarga bugun 2016-yilda suratga olingan film haqida gapirib beramiz. Film nomi Hacker. Kompyuterlar juda katta kuchga egaligini va ular orqali dunyoni ostin-ustun qilib yuborish mumkinligini bilarmidingiz? Bizning qahramon kambag'alroq oilada dunyoga kelgandi. Shu sababdan hacker bo'lishga qaror qildi. Bolaga yosh bo'lishiga qaramay yaxshigina pul ishlashga kirishdi. Ammo bu unga kam edi. Odamni qorni to'ysa ham ko'zi to'ymaydi degan shunga aytilsa kerak. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Biz esa boshladik. Банк, уволивший мою маму, имевший ипотеку на наш дом, в итоге попал в список Dark Web. Я помнил ее слезы. И я искал, как бы им яйца прищемить. Bizning qahramon Aleks yaxshi hayotni orzu qilib, oilasi bilan birga Ukrainadan Kanadaga ko'chib o'tishadi. Uning onasi bankda buxgalter yordamchisi bo'lib ishga kiradi. Aynan shu bankdan ipoteka uchun kredit ham olishgandi. Aleksning yagona do'sti bu kompyuter. Yoshligidan Aleks programmalashtirishga qiziqib keladi. Bolakay clickbait saytlardan o'qish uchun yetarlicha pul ham jamg'arib qo'ygandi. Bir kuni kechasi Aleks ota-onasini janjallashayotganini eshitib qoladi. Hozirda ularning oilasida iqtisodiy inqilob yuzaga kelganda, bunga chidolmay bolakay aylangani chiqib ketadi. Yangiliklarda Dark Web tomonidan uyushtirilgan kiber hujum haqida gapirishayotgandi. Dark Web kiber jinoiy to'da bo'lib, Z ismli noma'lum kimsa tomonidan boshqarilardi. Ertasi kuni Aleksning onasi tushkunlikka tushganda, ayol ishlaydigan bank uni ishdan bo'shatgandi. Kamiga ayolning o'sha bankdan ipotekasi bor edi. Ular kreditni vaqtida to'lamasa, bank uyini tortib olishi mumkin edi. Aleks shu zahoti o'qish uchun yig'ib qo'ygan pullarni onasiga beradi. Endilikda bolakayni qanday qilib ko'proq pul topsam bo'ladi degan o'y-xayollar tark etmayotgandi. Keyin Dark Web sayti esiga tushadi. Aleks saytdan oddiy foydalanuvchi bo'lib ro'yxatdan o'tadi. Lekin saytda bir nechta darajalar bor edi. Balandroq darajaga ko'tarilish uchun noqonuniy ishlarni bajarish kerak edi. Aleks maktabdagi bezorni plastik kartasini ma'lumotlarini o'g'irlaydi. Keyin uni Roosevelt'ga yuboradi. Roosevelt bolakayni darajasini ko'targan holda unga yangi topshiriq yuklaydi. Roosevelt Aleksga qora bozorda narxi anchagina arzon bo'lgan mahsulotlarni jo'natadi. Real hayotda bu narsalar anchagina qimmatroq. Masalan, soatlar, qimmatbaho taqinchoqlar, telefonlar va noutbuklar. Aleks sotgan narsalardan foiz olardi. Bolakay 4 hafta ichida o'qish uchun 30 ming dollar yig'ib qo'ygandi. Shu tariqa Aleks uydagilar bilan xayrlashib Torontoga ko'chib o'tadi. Aleksning o'qish boshlanishiga ham oz qolgandi. Bolakay ijara uchun pul topish kerak edi. Roosevelt bolakayning darajasini ko'targandi. Endilikda Aleks boshqalarni kredit kartalarini va pasport ma'lumotlaridan foydalangan holda onlayn xaridlarni amalga oshirishi mumkin edi. Boshqani kredit kartasidan bolakay onlayn bozordan qimmatbaho soat sotib oladi. Ammo uni ming urinsa ham sota olmaydi. Bir nechta do'konlarni aylangach, uning oldiga Sai degan odam keladi. Sai Aleksni anchadan beri kuzatayotgandi. Unga yordamini taklif qiladi. Bir necha daqiqa ichida Aleks do'konga kirib, soatni sotib chiqadi va bolakayga kutganidan ham ko'proq pul beradi. Ikkovlon birgalikda ishlashga kelishib olishadi. Aleks mahsulotlarni sotib oladi. Sai ularni mohirlik bilan turlardi. Shovvozlar 4 oy ichida 100 ming dollar ishlab olishadi. Aleks Dark Web haqida yangiliklar deyishadi. Ular yaqinda hujum uyushtirgan bankni yana ogohlantirishadi. Aleks kollejga borarkan unga o'qish umuman kerak emasligini tushunib yetadi. Keyinroq Aleks Saydan yordam so'raydi. Bolakay bankerlardan qarz olmoqchi, sababi ular Aleksning onasini bo'yinda ipoteka krediti bilan ishdan haydashgandi. Sayning yordami bilan ular bankerlarni kredit kartalarini raqamlarini qo'lga kiritishadi. Sayning tanishi ularga bezlimitga beradi. Bu degani pul simidan xohlaganicha ol. Mijoz kartani barda unutib qoldirgandi. Boshida Aleks kartani ishlatishga qo'rqadi. Sai esa uni ko'ndiradi. Natijada shovvozlar kartadan yaxshigina pul yechib olishadi. Aleks Saiga kartadan pul yechmaslikni aytadi, sababi ularni qo'lga tushirishlari mumkin edi. Ular klubda ko'ngilxushlik qilishadi. Ertalab Aleks onasini ko'chaga uloqtirgan bank Dark Web qora ro'yxatiga tushganini bilib oladi. Bolakay ajoyib ssenariy tuzgandi. Britaniyalikka o'xshab kiyinib bankka boradi. Bank xodimidan unga hisob raqam ochib berishini iltimos qiladi.
Bolakay nayrang ishlatgan holda uskunasini kompyuterga ulaydi. Kompyuter ishdan chiqqach, sekin juftakni rostlamoqchi bo'ladi. Ammo bank xodimlari bolakayni ichkariga olib kirib ketishadi. Curtis Bank xavfsizlik xizmati boshlig'i Alex'ning gapidan so'ng uni qo'yib yuboradi. Alex ishni yakunlamagan bo'lsa ham, uning harakati dark web tarmog'ida katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Dunyoning eng kuchli hakerlardan biri Z unga like bosgandi. Kira ismli qiz Alexga yozadi. Kiraning darajasi Alexnikidan balandroq edi. Ular ko'rishishga kelishib olishadi. Sai Alexga Kiraning tajribasi ancha yuqori ekanini aytadi. Ular uni jamoaga olishga kelishib olishadi. Kira ularga kredit kartalarini chiqaruvchi uskunani olib keladi va kriptovalyuta bilan tanishtiradi. Qizaloq ularni yangi darajaga olib chiqadi. Narsalarni sotib olish uchun niqoblardan foydalanishadi. Masalan, qimmatbaho taqinchoqlar va sport mashinalar. Kira narsalarni osonlik bilan sotib kelardi. Aytishcha, tog'asi unga yordam berayotgandi. Alex xursand, ammo Sai mamnun emas edi. Kunlarning birida Kira Alexga birgalikda Gonkongga ko'chib o'tishni taklif etadi. Aytishcha, u yer pul ishlab olish uchun yaxshi joy. Bolakay buni inkor qiladi. Kira o'ylab ko'rishini aytadi. Kunlarning birida Alex Roosevelt bilan uchrashadi va minnatdorchilik tariqasida unga pul beradi. Bolakay Roosevelt'dan Kira haqida so'raydi. Roosevelt uni tanimasligini va undan uzoqroq yurishini aytadi. Alex erkakdan Z bilan qanday ko'rishish mumkinligini so'raydi. Roosevelt javoban uddalab bo'lmas topshiriqni bajarish kerakligini aytadi. Do'stlar mafiya bilan kattagina shartnoma tuzishadi, lekin Sai Kiradan shubhalanayotgandi va qanday qilib osonlik bilan bunaqa mijozlarni topayotganini so'raydi. Mijozga bu yoqmaydi, erkak shartnomani bekor qiladi. Ogohlantirish maqsadida to'pponchadan havoga o'q uzadi. Xavotirlangan Alex Gonkongga ketishga rozi bo'ladi. Yetib kelgach, qimmatbaho mehmonxonaga joylashadilar. Yana o'zlarining ishlarini davom ettirishadi. Bir kuni zargarlik do'konida kredit karta ishlamaydi. Bu degani, kartaning egasi yo'qolganligi haqida tegishli joyga xabar bergan. Ularni ushlashga harakat qilishadi, lekin juftlik qochib ketadi. Alex bu ishlar joniga tekkanini aytadi va shov-shuvga sabab bo'ladigan narsa qilishni taklif qiladi. Sai ularga bugun uni tug'ilgan kuni ekanligini eslatadi va nishonlagani borishadi. Klublarning birida Sai urushib ketadi. Buning natijasida ikkalasini politsiya qamab qo'yadi. Ertasi kuni Kira ularni ozod qiladi va tog'asi yordam berganini aytadi. Sai bir talay pul bilan mehmonxonaga keladi va bo'lib o'tgan ish uchun uzr so'raydi. Ma'lum bo'lishicha, Sai Alex taqiqlagan kartani ishlatganda, Alexning hafsalasi bir bo'ladi. Sayni jamoadan haydaydi. Kunning ertasiga Kira va Alex butun Gonkongdagi bankomatlardan katta miqdorda pul o'g'irlashadi. Bankomatlar ustida dark webni tashrif qog'ozlarini qoldirib ketishadi. Barcha kanallarda jami 2 million dollarga teng pul o'g'irlanganini aytishayotgandi. Kira xavotir olishni boshlaydi va Alexga yangidan hayotlarini boshlashni aytadi. O'g'irlangan pullar ularga umrlarini oxirigacha yetardi. To'satdan Z'dan xabar keladi. Z Alexni o'zining o'ng qo'li qilgandi. Bolakay Z bilan ko'rishmoqchiligini aytadi. Gap milliard dollar haqida ketayotgandi. Z rozi bo'ladi va Alexga yordam berishini aytadi. Lekin nimadir noto'g'ri ketsa, ularni o'ldirish bilan tahdid qiladi. Uchrashuvdan keyin Alexning telefoniga Saydan xabar keladi. Sai ularni mehmonxonada kutayotgandi va hammasi uchun kechirim so'raydi. Mehmonxonaga ikkita erkak kelib, Saini o'ldirib ketadi. Alex va Kira nomerga kelishgach, Saini foydalangan kredit kartasi uchun o'ldirishgan degan fikrga kelishadi. Saining o'rinda ular bo'lishlari mumkin edi. Yangiliklarda Dark Webning hujumlari fond bozoriga katta talofat yetkazganini aytishadi. Bu vaqtda Alex, Kira va Zetning komandasi hammasidan xabardor bo'lib turishgandi. To'satdan Kira Alexga vaqt borida ketishni taklif qiladi, ammo Alex ishni oxiriga yetkazishni iltimos qiladi. Bankka qarab yo'l olgan raisni ko'chada otib ketishadi. Fond bozori qulaydi. Z fursatdan foydalanib hamma aksiyalarini sotib oladi. Fond bozorini qo'lga olish maqsadida. Haqiqiy rais o'zining o'limi haqida o'rmonda o'qilayotgan paytda eshitadi. Komanda tez tarqaladi, lekin Kira va Alexni o'g'irlab ketishadi. Bolakayni tashlandiq binoda ushlab turishgandi va unga hech nima demay qo'yib yuborishadi. Alex Tailandga uchadi, sababi ular Kira bilan favqulodda holatda o'sha yerda ko'rishga kelishib olishgandi. Afsuski, Kira aytilgan joyga bormaydi, telefoni ham o'chiq ko'rsatadi.
Alex ota-onasiga qo'ng'iroq qiladi va ovozli xabar qoldiradi. Xabarda ota-onasidan hammasi uchun kechirim so'raydi va tez orada uyga qaytishini aytadi. Bolakay internet kafega boradi. Aniq bo'lishicha hukumat dark webni bloklagandi. Zetni qo'lga olgandi, Kiran esa otib tashlagandi. Alex bularga ishonmaydi. Kerak yozmoqchi bo'lganida politsiya uni hibsga oladi. Sababi bolakay bloklangan kartadan foydalangandi. Uni uzoq muddatga qamashadi. Alexni bunga ko'nish oson bo'lmadi. Kunlik badan tarbiya va ishonch unga yordam beradi. 2 yil o'tgach bolakayni ozod qilishadi. Kira Alexni ko'chada kutayotgandi. Kiraning so'zlariga ko'ra, Zetni ushlash maqsadida FBR bilan ishlashga to'g'ri kelgandi. Shu sababdan Kira ularni jamoasiga qo'shilgandi. Bankdagi Curtis Kiraga mahsulotlarini sotishga yordam bergandi. FBR Zetni Gonkongda ushlashga kelishib olishgandi. Mijozlar bilan bo'lgan kelishuv atayin bekor bo'lgandi. Kira Alexni topish uchun anchagina ter to'kkandi. Alex Kira bilan yana qayta ko'rishgandan xursand edi. Ular hayotlarini yangitdan boshlash uchun jo'nab ketishadi. Qadirdon muxlis, film sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Filmni ko'proq odam ko'rish uchun like bosing va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.